barcha sohalarda bo'lgani kabi kadastr tizimida ham raqamli texnologiyalarni joriy etish maqsadida qator salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. 9 oy vaqt davomida yer va kadastr nazorati yo'nalishida bajarilgan ishlar hamda sohada amalga oshirilgan kadastr xizmatlari mavzusi yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Mana shu yer ustiga shunday bosdik. Bizga to'liq shu yer haqida ma'lumotlar chiqib keldi. Fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan yer maydoni, mana ser raqami, mana hujjatli raqami, mana yer maydoni 54 gektar, amaldagisi ham 54 gektar. Sug'oriladigan qismi shuncha, larmisi shuncha. Balbanetida mana 47 balbanetida. Bitta yer to'g'risida xohlagan ma'lumotni biz olishimiz mumkin. Bu tizimni hozir to'liq takomillashtirib bo'lganimizdan keyin bu o'sha barcha vakolatli organlarga biz integratsiya qilib beramiz. Davlat kadastrlari palatasi Qashqadaryo viloyati boshqarmasi va uning shahar, tuman filiallari tomonidan 27 mingdan ziyod yer uchastkalari va ko'chmas mulklarga kadastr pasporti tayyorlab berilgan. Yuridik va jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan 35608 ta yer uchastkalari va ko'chmas mulk obyektlarga hamda ko'chmas mulk obyektlar to'g'risida tuzilgan bitimlarni viloyat boshqarmasi tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazish orqali aholiga shaffof kadastr xizmatlari ko'rsatilganligi haqida yig'ilishda ma'lum qilindi. Ranglarga ajratilgan holatlar chiqiladi. Masalaga bo'y fermer xo'jaliklarimiz yashil rang bilan ro'yxatdan o'tkazganmiz deganim, mana shu qishloq xo'jalik yerlaridagi mana bular konturlar kesimida har bir fermer xo'jalikda yer maydon. Bu mana bu qizil rangdagimiz ipakchilik va qorako'lchilik jinsonov qo'mitasiga berilgan yaylov yerlarimiz. Mana bu sariq rangdagilarimiz bu o'sha qishloq xo'jalik korxonalari agroklaster MCHlarga berilgan yerlar. Aytish kerakki, viloyatimizda o'tgan 9 oy vaqt davomida yer uchastkalarini o'z boshimchalik bilan egallab olish va ushbu yer uchastkalarida noqonuniy imorat qurilishiga oid 1496 ta qonunbuzarlik holatlari aniqlangan. Yer inspektorlarining aholi vakillariga huquqiy tushuntirishlar berishi natijasida yer qonun buzilish holatlarining 764 tasi bartaraf etilgan. Muloqot orqali yerlarni noqonuniy egallash ma'muriy va jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishi haqida ham ta'kidlab o'tildi.